Omega 3 va Smart Memory App. Qizlarjonlar, bular hammasi halol, halol sertifikati bor. Man o'zi cho'chqasi qo'shilgan narsamizni aytaman, mana bunda cho'chqa bor, unda cho'chqa bor deb, lekin halol narsamiz halol deyman, cho'chqasi bor narsani cho'chqasi bor deb aytaman. Ba'zi narsalarda kapsulasida o'sha cho'chqasi bo'ladi, bo'lmasa o'sha narsani tabiiyligini ushlab bo'lmaydi, shuning uchun majbur bo'ladi kompaniya qo'shishga. Lekin bular bemalol halol variantda olib ichishingiz mumkin. Omegamizni halol bo'lmagan varianti ham bor, Alyaska. Hozir buni ko'rsataman, buni faqat ruslar oladi manda. Mana bu halol emas, lekin mana bu Omega RTG, bu чисто halol. Shuning uchun bemalol mandan so'rab so'rab olinglar, nima halol, nimada cho'chqa borligini. Bu xotira uchun miyachani belgisini qo'ygan, judayam xotirani, miyani qon aylanish sistemasini juda kapillyarlargacha yaxshilab beradi qon aylanishni. Shuning uchun xotira judayam kuchli bo'ladi bunda. 4 haftada уже yodlagan narsangiz taq taq esingizda qoladigan bo'ladi. Smart Memory App.